Assalomu alaykum chorvador aka ukalar. Xunojinda sigir qilaman degan aka ukalarimiz bormidi? Xudo xohlasa sizlarga xunojinda sifatli va sigir qilaman degan aka ukalarimizga xunojinda ideallaridan, puli yengilidan kelgan sizlar bittadan laykni bosib, qo'ng'iroqchani jiringlatib qo'ysalaring, mana shunday sifatli yosh buqa xunojinlarda zo'rlaridan keladi. Akalar, endi bularda to'liq ma'lumotini Islombek akamiz eshitamiz. Yaxshimisiz? Biz ular bir tanishtirib o'tamiz. Xudo xohlasa aka, soni nechta? 16 bosh. Jam. 16 ta akalar. Birinchisiga ana shu to'rttani qo'yib beraveramiz. To'rtta qo'yamiz. Birinchi partiya mana. Birinchisi. Ko'rishlar mumkin. Bo'ylari Bo'ylari 1.5. bitta, birinchisi akalar. Uni birinchisi. Kallalarni ko'rsatib, birma ketin ko'rsatamiz. Oq quloq, oq tumshug'idan so'raganlar. Mana ikkinchisi. Bu ikkinchisi. Ikkinchisiga. Ostilarini ham Mana ko'rsatib o'tamiz. uchinchisiga. Uchinchisiga. To'rtta. To'rtta. Ostilarini To'rtta uni bitta qo'yaveramiz. yana ostilari akalar. Hammasinikini ko'rsatib chiqamiz. Endi bo'ylari Bo'ylari 1.5, 1.5 plus chiqadi. 1.5 dan 1.5. Birdan 1.5 gacha-da. birdan 1.5 gacha. Birdan oshib Shu. olishaveradi ular. Akalar, bu ko'rganlaringdan keyin, dastlabki borgandan keyin kichinaygan degan ukalarimizga metrini aytib o'tyapmiz. O'zlaring metrni tortib devorga chizib, mana shunday bolalar bo'lar ekan deb ko'rish olishlari mumkin a? Ko'rib olishaveradi. Telegramdan yozsa bir boshdan o'lchab Ko'rsatib ko'rsatib o'tamiz. beraveramiz aka. Endi aka bular narxida gap. To'rtta uni 14,5 emas, 14 ga qo'yib beraveramiz. Yana kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor aka. Telefon qilib Dastlabkasi dastlabkasi oddiy bo'ylab. aka barakasini bersin. Qolgan yerlarga gaplashiladi dastlabkasi. 14 million so'mdan akalar xunojinni qarang, sigir qiladigandan ko'rishlari Yana mumkin. kami bor telefon Kalla qilishaveradi. oshlari bor. Telefon qilishaveradi bemalol. Telefonda kami, xayrisi o'tib beradi. Endi buyog'i 8 ta qo'yamiz. Sakkiztasini bir qo'r akalar. Mana ko'rishlari mumkin. Kalla boshlari. Birattasini yechib ko'rsatasizmi aka? Mana shu ko'rsatib berdim. Bo'ldi. Angus boqaman deganlar. Buqa sifatidan aka. Mana. Xunojin angusidan. Angus boqaman deganlarga. Yumushlar. To'qol variantidan. To'qolidan so'raganlar. Qop-qora. Beylavering aka. Chorny black. Mana. Shvetlaridan, gibridlaridan so'raganlar uchun. Gibrididan hammasidan bor. Telefon qilishaveradi. Xudo xohlasa endi bularni narxini ham yengil qo'yib berishga harakat qilasizlar. Yengil qo'yamiz aka. Xudo xohlasa yengil qo'yib berishga harakat qilamiz. Bo'ylari endi Bo'ylari 1 plus. bir plyusga olishaveradi bo'ylarini. Dastlabkasi bu ham vodiy bo'ylab yetkazib beriladi. Yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor. Pulida endi na aka. Hammaga. Sakkiztasini 13 yarim emas, 13 million 200 ga xayrisi bor. Qo'lni bering aka. Telefon qilishsa kami, xayrisi Qilib beriladi yana. Telefon qilishsa xayrisi qilib beriladi. 13 million 200 ming so'mga bemalol Xayrisi bor. olishaveradi akalar. 8 ta. Sakkiztasi kalla boshlarini ko'rsatib beramiz aka. Mana. Hammasini kallalari. Yaxshi. Yeb ichishga bir hafta garantiyasi bor. Olgandan keyin bir hafta tekshirib olishaveradi biz ularni. Ostlari mana. Akalar, ko'rinayotgan bo'lsa, oq yelinlardan so'raganlar uchun. Xudo xohlasa endi Baxta to'rtta puli. Beyda nechta bo'ldi aka? Bitta, ikkita, mana uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, o'nta, mana bu 11 ta, mana 12-inchisi. Tuyoqlari. Stakan tuyoqlaridan so'raganlar uchun. Endi nari tarafda ham bor ekan aka. Puli yengillaridan. Mana bu yog'ida ham akalar 4 donasidan zo'ri, puli yengilidan so'raganlar uchun. Kallalari ideallari, yeb ichishlarga garantiyasi boridan so'raganlar uchun. Bo'ylari necha endi bular? Bularni bo'yi birdan 1.5 gacha. Bo'ylari birdan 1.5 gacha bemalol olishaveradi. Bir plusga olishaveradi. Ostlarini ham ko'rsatib o'tamiz mana. Oq yellilaridan so'raganlar uchun mana. Endi narxida aka, Gapi narxda, ta. narxi. Qo'lni beravering. 12,5 emas, 12 million 200 dan, 12 12,5 bersangiz men video olmayman. 12 million 200 dan. Bu 12 million 200 dan dastlabkasini yetkazib berib, Oddiy bo'ylab. telefon qilishsa ishni bitirasiz aka. 12 million 200 dan barakasini bersin. Xayri bor yana. 12 million 200 dan kelib mana shunday xunojinchalarda zo'rlaridan kelgan. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa bugunga hafta kuniga chorshanba 15-iyul. Mollarimiz Namangan, To'raqo'rg'on, Qatag'on saroy qishlog'ida turibdi. Laykni bosib, qo'ng'iroqchani jiringlatib ko'rasizlar.